Xonanda Mohira Asadova Shuhrat Qayumovning qanday kasallikdan vafot etgani haqida ma'lum qildi. Xonanda Mohira Asadova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Shuhrat Qayumovning vafotiga qanday kasallik sabab bo'lgani haqida Facebookdagi sahifasida yozib qoldirdi. Bundan 2 yilcha avval Shuhrat Qayumov bilan bir syomkada davomida ancha suhbatlashib qolganimizda u kishi ko'p vaqtdan beri betobligi va bu betoblikning sababi esa viloyatlarning birida o'tkazgan to'y marosimida ochiq va sershamol bo'lgan yerda terlab turib qo'shiq aytgani va shu tadbirdan so'ng ikki tomonlama pnevmoniya bo'lgani, bu kasallikning davomi esa saraton kasalligiga ulanib ketgani va bu kasallikka davo izlab Moskva shahriga borib kelgan haqida tushkun bir kayfiyatda so'zlab berdi. Meni g'amgin qilgan edi. Men afsuski, bu bedavo dard bugun safimizdan yana bir do'stimizni olib ketdi. Yaxshi suxandon, xonanda, samimiy va kamtarin inson Shuhrat Qayumov o'z muxlislari qalbida abadiy yashaydi. Ruhingiz shod, oxiratingiz obod bo'lsin do'stim. Didor qiyomatda deb qoldirdi Mohira Asadova. Ma'lumot uchun taniqli suxandon va xonanda Shuhrat Qayumov 22 sentyabr kuni vafot etdi.